Alaykum Sirojiddin bozorini kuzatuvchilarga. Nimaga bu yerda turibsiz desangiz, Jigulida ham люк bo'ladi. Jigulini mana документальный qilib люк qilingan. Salonlari вообще 850 dollarga Lasetti minish xohlaysizmi? Demak, salonni ko'rsatyapmiz. Saloniga bitta ahamiyat qiling. Lasetti bar. Mana eshik обшивка lari, сиденье larni qarang, voydod, rollarini qarang buni. Voy, Lasetti qilib tashlangan hamma yo'g'ini. Mashinamiz 86-yil, motor muz, коробка, ходовой holati vaqti dahshat. Глушитель ham bitta ko'rsating, глушитель ham bilmadim, polni qo'yib qo'yishibdi. Qanaqangi mashinamizni salonlarda yo'q, o'zlarda ishi yo'q. Mana salonni ham ko'rsatib o'tay. Mashinamiz ideal holatda turibdi. To'rtta diska bilan zo'r, gaz, temir gaz bilan. Mashinamiz narxi o'sha gap, 850 dollarga Lasetti qilingan mashinamizni beramiz sizlarga.